O'zi qo'y. Navro'zbek, bormi? Yaxshimisan? Borman. Salom Charchamayapsanmi? Qara. Siz charchamasdan yuribsizmi? Tohir bilan Lazizni olib keldim. Ha. Mana shu yerda obzor qilganida Ha. ikkalasini bitta chiroyli qilib tushiraylik. Qandaydir yordam ber, nima qilsak bo'ladi? Endi reja bu. Bir hovuch shag'al tayyorlab yuborsa nima deysiz? Ya shag'al joska bo'lib ketadi, o'ldirib qo'yasan. Shag'al emas, yengilroq. Yengilroq. Joniga ziyon yetmasin. Suv tayyorlasak nima deysiz? Suv taylasa bo'ladi. Bo'ladimi? Suvda ziyoni yo'q-ku. Ya shunday Bo'ldi, qilamiz bitta bo'lmasa. chipillab men bularni Asta olib keling, men o'zim Bo'ldi, давай, давай. Ichida tosh bosh tushmaymi, ziyoni yetmaymi? Ha, yo'q, shu suvni o'zim tayyorlayman bo'lmasa. Ha, давай. Urushmaydimi? Ha, yo'q, o'zim aytaman, Siz aytaman. Bo'ldi. Boshlaymiz, obzor chiroyli qilasizlar. Moshin kelaveradida mikser, e'tibor bermaysizlar, o'tadi shu yerdan beton taylayotgan vaqti. Ketdik. Beton taylashini ham olamiz, David. Ha, давай, ketdik. Bo'ldi. 1, 2, 3, kadr bor. Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana Urgut betoni yana ishga tushdi, o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Qachon telefon qilasiz? Telefon qiling aka. Zo'r ish bo'lyapti gapirang. Nimaki xizmatlaring bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Tagiga nomer qoldiramiz. Nomerlarga texnik aloqaga chiqaverasizlar. Aloqaga chiqaveramiz, Beton zo'r Nexus'ni bo'ladi. o'zi kelib, o'zi qo'yib. Hey! Nima aytyapman? Hey, Navro'zbek, kallang joyidami seni? Laz qanday? Ustabo, shu ham qiliq endi, ustabo. Katta katta odamlarga endi to'g'ri emas shu. Telefonga aytingizlar. Ha, zo'r bo'ldi. Ustabo, sizni ishingiz. Ha, bizni ishda, bizni reja. Aytgandim-ku tushiraman deb. Onlarni yetib tushiraman. Qarang, hamma joyimiz shilta bo'ldi. Zo'r bo'ldi. Ketishimiz, qaytib ketamiz. Obzorni davom etamiz, давай. Salqingina bo'ldi-da endi. Assalomu alaykum, aziz obunachilar, yana bir bor. Endi boshlaylik. Tohir o'g'il Qarang, nima bo'ldi endi? Ustaboga prankda udar bor, kutasizlar hali davom etadi. Javobi qattiq bo'ladi. Ha. Urgut betoni o'z faoliyatini davom etmoqda. Telefon qilaverasizlar, nima xizmat bo'lsa, beton bo'yicha stechka bormi, betonlar bormi, hammasiga 24/7 ishlaydi ukamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nima deysiz? Nima tavsiya berasiz obunachilarga? Betonni qanday? Kelaversin, gap yo'q. Beton quyish mana xizmati Mexer 24 ga 7 ishlaydi aloqada. Mana kelaveradi mana betonlarga gap Telefon yo'q. qilsin. Markalari ham 400 markama, 500 markama, nechi? 400 ham, 500 ham hammasidan qo'yib beraveradi. Eng qizig'i akalarim, eng qizig'i hech narsa olmaysizlar. Aplabka bordi keldi lopatkagacha olmaysizlar. Tembol ustoga har kuni ovqat qilib berayin demaysizlar. 3 kun, 4 kunda ishlaringizni bitirib qo'yib, bemalol uyiga ketaveradi. Ishchilar ham o'zlari Pul bo'lsa bo'ldi. Hammasini o'zlari hal qilib tashlaydi. Bosamiz, telefon qilamiz, aloqaga chiqaverasiz. Ой, Лавель, она так посмотрела в голову без прицела, дикая, как пантера. Ой, Лавель, в танце ты бамбалейла, накаляя атмосферу. Что же это за манера? Голосом твоим небо запело, вдали на луну воет Акела. Мама Мехико, бейла, лавейла, солнце до огней, и песок под ногами загрела. Люди думают, ты одурела. Мама Мехико, бейла, лавейла, сердце не верни. Начнем в отеле, а закончим на берегу. Сомбреро падает с пути где-то в цветочном саду. Я не знаю, почему себя сдержать не могу. Я будто на поводу, с ней я приду, пропаду. Kallalarimiz.